Annyo, qilaysizlar. Bugun biz sizlar bilan vlog olamiz. Aytgancha, hammani hayiti bilan tabriklayman. Shu uchun bugun vlog olishga qaror qildim. Давайте tezroq boshlaymiz. Xullas, men mana shunaqa obrazda bo'laman. Yubka. Endi переход qilamiz. Tadam. Всё, kiyim oldim. Va keyin sizlarga lukimni ko'rsataman. Va hozir endi qo'limga soat taqib olamiz. Alhamdulillah, mashinamda ketib Biza keldi. Ular hali qanaqa подарок olganimni bilishmaydi. Bekitib qo'yganman. Hali hech kim bilmayapti. Mama bambuk. Bu uyda ham bor. Biza hozir buvimga ketamiz. Mana. Mani bunni lukim. Yubka и короткий kofta. Чё там, кездесейік, вино ішпедік па? Меня зовут Канат, Канат, ты же женат, трое детей, ёпа мать. Үйде отырмайсың ба? Көті қысып отырмай. Мы бурундушки. Привет, я Элеонора. А моя сестра очень сожалеет и хочет извиниться. За то, что наступила моей подружке на ногу? Или за свой неуклюжий старомодный танец? Значит, вот так. Верно, значит так. Лучше убери свои накладные ноготочки от моего лица, если не хочешь познакомиться с моими коготками. Ах да, детка, они настоящие. Hozir, короче, oyim bilan buvim zalda o'tirishibdi. Уже berib yuborishim kerak подарка ni. Shu uchun hozir oyim kalitlarni olib tez chiqib ketyapman. Mashinalariga bekitib qo'yganman, o'zlari ham bilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim debdi. Mana shu подарка. Ilohim o'tirishgan bo'lsin deya hali ham. Mana shunaqada. Voy! Voy. Ona qizim, ey, muborak bo'lib, ona qizim baxtli, saodatli qiz bo'lgan. Hayitlaring bilan o'zing. Iloyim baxtli bo'lgan. Bilmayman, qayerdan olib keldi? Kutmadim sandan. Shunaqa bo'lsin dedim. Haqiqiy syurpriz bo'libdi. Rahmat. Voy, menga hammi? Voy, asalim. Voy jonim. Alloh rozi bo'lsin. Zo'r narsa. Yo'q, ey. Voy. Rangini qanday chiroyli ekan. Qayerdan olib kelding? Senga nima? Заказ qildim. Yozig'iga o'qinglar. Oling bu jon. Voy, yozig'i bor ekan. Men joy namozi anaqasini o'qinglar. Yozig'i. Qayerda yozib? Aynur hadiya. Ochinglar. Joy namozi ochar ekanmiz, oyijon. Bismillahirrohmanirrohim. Qochib tur. Qochib tur. Kelamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Baxtli, saodatli qiz bo'lsin, ona qizim. Iloyim. Sizga ham to'ylarini ko'rish nasib qilsin. Voy, Hadid. Dildora. Isminglarni yozdirdim. Shuni olib ketamiz endi. Olib ketamiz. Voy, asalim. Alloh rozi. Voy, Soliha, вообще kutmadim bola. Alloh rozi. Hadicha deb yozdiribdi. Voy, mashalloh. Qizim, mani jonim qizim. Shuni olib ketaman men endi. Xursandmisizlar? Voy, вообще. Voy, rahmat ona qizim. Dildora deb Saodatli qiz bo'lgan. San to'ylaring ko'rish bizga ham nasib qilsin. Amin. Shu orzuyimda shunaqa mani ismim yo'q ekan. Hammani ismi yozilgan deb bo'lar ekan. Manda yo'q ekan. O'qib kelamiz, xolasi. يا من أتيت فزدت حبنا أسعدتنا وجمعت شملنا أنت هدية من الله لنا بعد انتظارنا لك طول السنة فيك السرور والهنا حمدا لك يا ربنا عيد سعيد. Let's enjoy this happy day. عيد.